Aka, shu ko'rinishda bo'ladi. Mana bu yerda мойка. Hop, mana bu yerda духовка, духовка ni tagi полка bo'ladi. Bu yerda tortmasi bo'ladi. Bu yerda gaz, bu yerda мойка tushadi. Bu yerda стиральный mashina. Мойка ni tepasi, shu yerda сушилка bo'ladi. Qo'lga qo'yib qo'ydi, shu yerga idish qo'yadigan сушилка bo'ladi. Полка lari ham mana ikkitadan tushyapti. Hop, mana bu tarafi oyna. Assalomu alaykum, hammaga yana bir obyektimiz tayyor bo'ldi. Balandligi 270, uzunligi 295. Triassiya akrildan tayyorlangan, столешница lar австрийский. Bu yerda kir mashinasi bor. Xo'p, bonusiga мойка si, xo'p, сушилка si, вешалка lari, taxtakachi, tosh soladiganlari bonus qilib qo'yib berdik. Xudo xohlasa, ishlari garantiya, mexanizmlar vakuumli, vaucherli mexanizm. Qo'yaverasizlar, sekin yopiladi. Bu yerda gazi, вытяжка lari bor. Xudo xohlasa, kimga shunaqa oshxona mebellar kerak bo'lsa, pastdagi nomerlarga murojaat qila olasizlar.